Nechi pul xarajat qilingan shu mashina? To'g'risi, xarajatini bunday hisoblamaganman. Shu 1000 dollar tagiga ketib qolar ekan mayda chuyda. 1000 dollargacha xarajat qilingan, a? Nimasiga? Nima qo'yilgan? Apparatura qo'yilgan, gaz qo'yilgan, salonlar, black piano qilingan. Чехол poliklari yangi ekan. Nima apparaturasi qo'yilgan bunga? Ikkita camber. Subwoofer. Qani, bitta baland qiling, qani. Ko'cha sovuq bo'lmadi, terlamadim tana. Lekin qo'li qo'l bo'lgani bosgandim, братан. Adrenalin qidirib qo'rqmadik rostdan ham. Radarlar kelaveradi. Тонировка lari bor ekan, aka ukalar. Nechta trafik keldi, qachon bo'lasan onam? Qarang, oyijonim, man bo'lmadim qo'rqaman. Tez urinishdan keyin bor kayfim shishadan. Yili necha edi buni? Yili? Yili 17, aka. 17. Narxi nechi pul, narxi? Narxini 3700 deb biz, aka, kelishtirib. Motor hadovi, hech qanaqasi ishi yo'q, a? 3 kun bo'lgan ekan hadovi. Тонировка ni разрешение si 6 oy bu.